Yosh yigit tijorat boshlab, kichkinagina bir uyda turar edi. Katta bir uyda arzon pulga sotib olishga imkon tug'ilib qoldi. Uncha puli yo'q sotib olgani. Nima qildi? O'ylandi, o'ylandi. Bankdagi bir nasroniy tanishini oldiga bordi. Bank foizsiz pul bermasligini bilsa ham boraverdi. Borib pul so'raganida haligi nasroniy kishi aytdiki: "Oshna, sen musulmonsan. Bank foizsiz pul bermasligini bilasan. Seni dining bu narsa harom" dedi. Hali yigit aytadi, yuzimga shapaloq bilan urgandek bo'ldi. G'ayridin odam menga dinimda ta'lim beryapti menga. Shu yerda nima dedi yigit? Nasroniy odam menga ta'lim beradimi? Tashqariga chiqib o'ziga ta'sir qilib aytdiki: "Vallohi ey Robbim, kerak emas bu uy" dedi. Eski uyimda yashayveraman, ammo senga osiy bo'lmayman dedi. Qalbi ezilgan holda do'koniga yetib keldi. Do'koniga yetib kelsa, qarang, bir do'st kutib turgan ekan. Og'ayni, yarim soatdan beri kutyapman. Falon mamlakatga faloncha yilga ishlagani ketyapman, faloncha pulim qolyapti. Senga tashlab ketaman, kerak bo'lsa ishlatib tur. Qaytib kelganda berasan. Allohning javobi, birodarlar, yarim soatga qolmadi. Nima degan edi bola? Parvardigor, kerak emas bu uy. Eski uyimda yashayveraman, ammo senga osiy bo'lmayman deganmi?